Assalomu alaykum, Xorazm Balatina kanali obunachilari. Bugun sizlar bilan to'yxonada ishlagan ishimizni qisqacha обзор etib o'taman. Ishimizni bilan chetdan tushuntirib, ko'rsatib boramiz. Videoni oxiridan ko'rishni tavsiya etaman. Bu to'yxonaning yonbosh tarafi bo'ladi. O'shan tarafdan boshlaymiz hozir ishimizni ko'rsatib. Naqshlarni, стойка larni, ustuna qo'ygan шарик larni ko'rsangiz bo'ladi. Chiqqanini, стойка lar ham угол larini adon ahamiyat berib ishlab berganmiz. Naqshlarimizni bo'yashga tayyor bo'lgan почти. Buni egasi shu bo'yamin qo'yaveraman deb turibdi. To'yxonaning egasi, ishimizni ko'rsangiz bo'ladi. Hozir men sizlarga birinchi chetdan ko'rsatib beraman. Nerlardan urilgan. Bu obyektimizda 100 metrdan ziyod yerini ishlab berdik. To'yxonani. Hozir birinchi chetdan ko'rsatib beraman. Ishimizni ko'rib, bir like bosib, kommentariy yozib qo'yinglar. Kimda shunday etib ishlab berilgan, kimni ishi shunday chiqqan. Naqshlarni ko'rsangiz bo'ladi. Свет ham uning qora отработка bo'lib yotgani yo'q. Smentni yaxshi smentdan ishlatamiz. Ishimizni ko'rib, o'zingiz baho beraverasiz. Bu to'yxonani elda tarafi bo'ladi. Buni yerlarni avvalniyat ishlab berganmiz. Niyat ishlatib. To'yxonamiz elda tarafi bo'ladi. Bu tarafdan boshlaganmiz. Bu to'yxonamiz elda bo'ladi. Girish qismi. Yon taraflaridan ishlab berganmiz. Bir like bosib, kommentariy yozib qoldiringlar. Kimga shunday xizmat kerak bo'lsa, telefon nomerlarimizga murojaat etaverasiz.